sizlarga bu ofatni, bu yerdagi kelgan bu musibatni bir masshtabini yana bir kere tushuntirib olmoqchi bo'laman. Mana bunga o'xshagan ko'p omon qolgan do'konlar bor, binolar bor, ammo juda katta shikast yetgan ularga. Mana ko'ryapsiz, ichkaridan mebel do'koni ahvoli, bu yerda boshqa do'konlar ko'rinishidan go'yoki sog'omon qolgan binoga o'xshaydi. Ko'ryapsiz, do'konlar. Ammo bular hammasi buzib tashlanadi. Bular hammasi buzib tashlanadi. Bu degani butun shaharlar buzib tashlanadi. Yangitdan bunyod etiladi. Shahar yangitdan uylar quriladi. Chunki bu uylarning ichiga kirish xavfli. Xohlagan payt buzilib ketish ehtimoli bor. Shu sababdan shaharlardagi hamma aholi evakuatsiya qilingan. Butun aholilar, million insonlar chodirlarda istiqomat qilishyapti. Chodirlarda. Mana endi tasavvur qiling. Bu ko'rinishdan go'yoki uncha vayron bo'lmagan, mana adiyaman. Ammo hammasiga shikast yetgan, hamma uylar qop-qorong'i, kechasan hech kim yo'q, bo'm-bo'sh, xuddiki bir o'lik shaharga o'xshaydi. Alloh osonlik bersin, yengillik bersin. Ularga o'zini nusrat ato etsin, yordam bersin. Mana shunday paytlarda albatta ularga yordam juda muhim, juda zarur, chunki miqyosi, ko'lami juda katta bu ofatni. Bu bizga ham aslida bir imkoniyat. Mana shunaqangi vaziyatlarda birlashib, birdan bo'lib, bir-birimizga g'amxo'r bo'lsak, inshaalloh har taraflama bu bizga foyda. Zotan hozirgi kunda ko'rib bilib turibsiz, hamma o'zi bilan o'zi ovora. Musulmonlarni ko'p musibatlariga ham mana shunday tarqoqlikni men sabab deb bilaman. Bizda o'sha hamjihatlik, birdamlik, qayg'u, bir musibat kelganda birlasha olmaslik ko'p bizda muammolarimizning sabab. Alloh isloq qilsin. Bizlarni bir-birimizga g'amxo'r, bir-birlarimizga fidoi, bir-birlarimizga mehr-oqibatli qilsin. Inshaalloh buni bir in'om deb, bir Alloh bergan ne'mat deb qabul qilsak, yaxshi taraflariga ko'p o'zimizga xulosalar chiqaramiz. Yaxshi tarafdan ko'p o'zimizga natijalar olamiz. Alloh shu bizni ko'rsatmoqchi bo'lgan ibratlarni ko'rishlikni hammamizga nasib qilsin. Xalq ko'zlarimizni ochsin. Insonlarni ko'ryapsiz.